Assalomu alaykum, hurmatli Akela Group mijozlari. Bugun biz non-patent ishlab chiqarishda qiziqishga ega bo'lgan tadbirkorlar xarajatini kamaytirib, ishini tezlashtirish orqali tadbirkorlarning daromadini oshirib beradigan uskunalar sharhini taqdim etamiz. Bu liniyaga ikki xil mashina, ya'ni xamir kesuvchi va xamir ustiga naqsh bosuvchi uskunalar kiradi. Liniya xamirni bir xil 400 gram og'irlikda o'lchab kesadi va naqsh bosuvchi mashinaga yuboradi. Bu jarayon orqali non bir xil o'lchamda qolplanadi va naqsh bosiladi. Mahsulotning tayyor holatdagi diametri 16 sm, chekka qalin qismi 2,5 sm. O'rta yupqa qismi esa 1 sm o'lchamlarni tashkil qiladi. Bu liniya aynan mijozlarimizning ishi yengillashishi uchun xizmat qiladi va ishlab chiqarish hajmini oshiradi. Bizga murojaat qiling, biz aynan sizga kerak bo'lgan yo'nalishni tanlab va ushbu yo'nalish uchun uskunalarni yetkazib o'rnatib beramiz. Taklif va buyurtma uchun pastdagi raqamlar orqali bog'lanishingiz mumkin. Biz buyurtmalarni qabul qilishga va yetkazib berishga har doim tayyormiz.